Endi ota urilib pasaygan sayin onaning hurmati qochishi qiyin. Uyda ota urinib pasaygan sayin onaning hurmati qochishi qiyin. Pul topib bola otaga xo'jayin, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Pul topib bola otaga xo'jayin, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Internet bassindan qilaman nola, yoshlar xulqin bizning o'qishi kerak. Internet bassindan qilaman nola, yoshlar xulqin bizning o'qishi kerak. Telefon o'ynaydi 2 yosh bola, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang. Telefon o'ynaydi 3 yashar bola, bizlar tushib qolgan ahvolga qarang.